Abrorjon, Voy. Galishtinni ham ko'tiga tepa sut berish bo'yicha, xudo xohlasa. Rost. Elyor aka, Va, Abrorjon. Bu video 5000 ta ham like yonmaydi. Nimaga unadi deyapsiz? Odamlar mehnatga like bosmaydi. Ag'i ochiq, bag'i ochiq mashinalarga like bosar. Mehnatga de ko'rganda ko'z quvonaydigan molga negativ yozar. Hozir narxini aytmasangiz ham qimmat deydi. Aytsangiz ham qimmat deydi. Buni orqasidan mehnat bizni o'zbeklar uchun qiziq emasga o'xshaydi u yoqda. Lekin burgaga chiqib ko'rpani yaqib bo'lmaydi. Bossa arziydi davomi semental. Havas qildim. Menda ham bo'lsin degan akalarimizga sementalni originali. Birinchi qoringa 2 kurak, hali tug'magan yetuk bo'g'oz. Ishqibozlari bo'lsa, Farg'ona viloyati Qo'shtepa Soybo'y mahallada. Akalar, ko'rib maza qilinglar. Ko'rib maza qilinglar. Ko'rib maza qilinglar. Sazan baliq, Abrorjon. Havas qildim.